xabaringiz bor so'nggi vaqtlarda mahallalarga alohida e'tibor qaratilmoqda va ushbu yo'nalishlarda ko'pgina xayrli ishlar amalga oshirilmoqda bunda yurtboshimiz tomonidan ilgari surilgan mahallabay va fuqarobay ish uslublari g'oyatda samarali ekanligi erishilayotgan natijalarda o'z isbotini topmoqda ayni damda aholi murojaatlari va jamiyatdagi ko'plab muammolar aynan shu usulda ishlanishi oqibatida o'z yechimini topib muammolar bartaraf etilmoqda ayni shu sababli ham toshkent viloyati ichki ishlar bosh boshqarmasi yo'l harakati xavfsizligi xizmati xodimlari mahallalarga biriktirildi yo'l harakati xavfsizligi tizimida ham boshqa sohalar kabi yo'l patrul xizmati inspektorlarining faoliyati mahallalarda tashkil etilmoqda bugungi kunda tashkil etilgan mahallabay kvadrat tizimi doirasida yo'l patrul xizmati inspektorlari bir qator profilaktik tadbirlar amalga oshirishmoqda bunda ya'ni mahallalarda joylashgan korxona tashkilotlarda profilaktik suhbatlar o'tkazilib bevosita yo'l transport hodisasini oldini olish bo'yicha fuqarolarga tushunchalar berilmoqda bundan tashqari yo'l patrul xizmati inspektorlari bevosita yo'l transport hodisasiga sabab bo'luvchi yo'l infratuzilmasidagi kamchiliklarni aniqlab ularni bartaraf etish choralarini ham ko'rib borishmoqda bugun viloyatning yangi yo'l shahrida xodimlarning mahallabay ishlari bilan tanishdik dastlab milliy gvardiya binosida xodimlar bilan profilaktik suhbat o'tkazildi ularga yo'l harakati qoidalarining talablari tushuntirilishi bilan birga mahalla tizimida hamkorlikda ishlash tartiblari ham tushuntirib o'tildi milliy gvardiya xodimlari xizmatda foydalanadigan transport vositalarining texnik holati ko'zdan kechirildi shundan so'ng shaharning navro'z mahalla fuqarolar yig'inida profilaktik tadbir davom ettirildi mahalla hududidagi savdo nuqtalarida avtomobil yuvish joylarida bank muassasasida birma bir, -bir suhbatlar o'tkazildi avtomobillarni ta'mirlash ustaxonalarida bo'linib u yerlarda ta'mirlanayotgan avtomobillarning hujjatlari ta'mirlash uchun berilgan ruxsatnomalar nazorat tariqasida tekshirib chiqildi xonadonlarga tashrif buyurgan xodimlarni fuqarolar ochiq chehra bilan kutib olishdi ularga bergan yo'l yo'riqlarni diqqat bilan tinglashdi o'zlarini qiziqtirgan savollar bilan murojaat qilib qoniqarli javoblarni olishdi mahallalardagi mavjud muammolar va aholining kundalik mas va bolib, masalalarini birgina mahalla tizimi xodimlari yordamida bartaraf etish qiyin bu jarayonda har bir soha mas'ullarining ishtiroki va aralashuvi muhim jihatdir barcha soha vakillarining hamjihat bo'lib hududdagi masalalarni yechishga kompleks yondashuvi juda ham muhimdir shu sababli kun yakunida yangi yo'l shahar hokimligida mahalla faollari bilan kengaytirilgan yig'ilish o'tkazildi yo'l harakati xavfsizligi xizmati rahbarlari hamda mutaxassislar fuqarolarga yo'l transport hodisa qoidabuzarliklar hamda ularning oldini olish yuzasida amalga oshirilishi lozim bo'lgan ishlar to'g'risida batafsil ma'lumot berishdi ha seniki meniki demasdan hamjihatlikda ishlasak yurtimiz tinch mahallamiz esa obod bo'lib boraveradi muhimi ana shunda xabaringiz bor joriy yilning o'ttizinchi iyun kuni eski namunadagi haydovchilik guvohnomalarini yangisiga almashtirishning ikkinchi bosqichi yakunlandi ya'ni joriy yilning birinchi iyul kunidan boshlab ikki ming o'n ikkinchi yilgacha berilgan eski namunadagi haydovchilik guvohnomalari haqiqiy emas deb hisoblanadi agarda siz o'ttizinchi iyun kuniga qadar haydovchilik guvohnomalarini almashtirishga ulgurmagan bo'lsangiz birinchi iyul kunidan keyin ham ikki ming o'n ikkinchi yilgacha olingan haydovchilik guvohnomalarini hech qanday jarima to'lovlarisiz va imtihonlarsiz almashtirishingiz mumkin bo'ladi muddati o'tgan yoki belgilangan muddatlarda almashtirilmagan haydovchilik guvohnomasi bilan avtomobil boshqargan taqdiringizda sizga nisbatan ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksning bir yuz o'ttiz beshinchi moddasi bilan hujjatsiz boshqarish sifatida ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirilishini eslatib o'tamiz hurmatli fuqarolar sizlarga qulayliklar yaratish haydovchilik guvohnomalari va transport vositalarini ro'yxatdan o'tkazilganligi to'g'risidagi guvohnomalarni tez va qulay almashtirilishi uchun davlat yo'l harakati xavfsizligi xizmatining barcha hududiy ro'yxatlash va imtihon olish bo'limlarida sifatli xizmat tashkil etilganligini ma'lum qilamiz bugun yo'llarda tartibbuzar haydovchilarni kamaytirish guruh guruh bo'lib harakatlanayotgan avtoulovlarni tartibga solish davlat raqam belgilarini o'zgartirib kechalari poyga o'ynayotgan erkatoy haydovchilar bilan shug'ullanish harakat xavfsizligiga rahna solayotgan har qanday holat va qo'pol qoidabuzarliklar sodir etayotgan haydovchilarni ma'muriy jazoga tortish eng asosiysi fuqarolar o'limi bilan bog'liq yo'l transport hodisalarining oldini olish har bir yo'l patrul xizmati xodimining diqqat markazida bo'lishi lozim tanqidiy tahliliy ruhda o'tkazilgan yig'ilishda dastlab o'tgan davr mobaynida viloyat hududida sodir etilgan yo'l transport hodisalari jumladan odam o'limi hamda tan jarohati bilan bog'liq yo'l transport hodisalarining oldini olish ishlari yo'l qo'yilgan xato va kamchiliklar muhokama qilindi tizimda xizmat olib borayotgan xodimlarning o'z vazifasiga mas'uliyat bilan yondashishi har bir yo'l patrul xizmati inspektorining vijdonan va adolatli ish olib borishi to'g'risida fikrlar bildirildi shuningdek korrupsiyaning oldini olish tamagirlikka yo'l qo'ymaslik belgilangan tartib va me'yorlarni buzmaslik to'g'risida ham tanqidiy va asosli fikrlar aytildi yig'ilish davomida keltirib o'tilgan tahlil va tanqiddan yo'l patrul xizmati rahbar va xodimlari o'zlariga tegishli xulosalar chiqarib olishdi xizmat intizomi va qonuniylikka amal qilish borasida ham asoslantirilgan taklif va mulohazalar o'rtaga tashlandi